Assalamu alaikum. Men Jahangir Muhammad. Yangi bir rivoyat. Qadimda bir podsho xalq uzaqda nima deb o'ylashini bilmoqchi bo'lib vazirga aytibdiki, bir tunda chiqib ahli ayonga quloq solqani nima deyapti xalq? Debdi. Bir iki kundan keyin maslahatçı şu masalada padişahın huzuruna kirdi. Ha, bunca yoğup gittin. Yani birinci keçe o kadar yakışı bulmadı neticeler. Şunun için ikinci keçeye sürüştürüldü, devam ettirdik. Depti maslahatçı. Hop, anıqladılar. Bizim uzun beni kim yakışı görürken o, kim yaman görürken, kim ne madde buylarken. Patşay olam bir qoshiq qonimdan kechsangiz hammasini aytaman. Ayt kechdim debdi. Kim bilan gaplashmasak hamma norozi. Karvonsaroyga borgandek odamlar yo'llarni yomonligini gaplashib o'tirishibdi. Hamma yoq qish bo'lib qolsa agar umuman yo'llarda yurib bo'lmaydi. Yoz bo'lsa shunaqa chang, tuzon nafas olib bo'lmas ekan. Shundan nolib o'tirishibdi. Uyqudan ham voz kechib, shu vaqtda gapirib, tunni tongga ulashayapti. Nega endi uyqudan voz kechadi? Desa, bechoralar endi qorni och. Qorni och odamni uyqusi keladi. Nega qorni och bo'ladi? Endi topgan pulini bolasiga yig'sa o'ziga yetmaydi, o'ziga yig'sa oilasiga yetmaydi. Mana shunaqangi bir ahvol ekan. Faqat karvonsaroyga bordilaringizmi? Ayo, bozorga ham o'tdik. Bozorda endi dehqonlar tundi don faryod qilib o'tkazar ekan. Shuncha mehnat qilyapmiz, ammo lekin hech narsa topmayapmiz. Ya'ni olib kelganimizdan qo'limizdan tortib olishardi savdogarlar va o'zimizga hech narsa qolmaydi. Shu yerda faqat ozgina uxlab yana qaytib ketamiz deyishmoqda. Ular ham shu sizni siyosatingiz mana shunaqa narsalarga olib keldi deb norozi. Ular kallasini yeb qo'yibdi. Meni ular bilan nima ishim bor? Bilganini qilavermaydimi? Bari bir dehqonni mahsuloti bilan shug'ullanamanmi? Yana u yo'llarni yomon deganlarga ham aytib qo'yish kerak, podshoni ishi nima? Ularga yo'l tuzatib berishmi? Yoki noni yo'qlarga ham aytish kerak-ku, podshoni ishi non topib berish emas, bolalarni boqish ularni vazifasi debdi. Xo'p, yana kimlar bilan gaplashdilaringiz? Adolat qidirib yurganlar ham kechasi bilan kelib qozixonani oldida tizilib o'tirib mana shu yerda suhbat qilib gaplashib o'tirgan ekan. Ularga ham quloq tutsak, ular ham shu mana shu qozilarni podsho tayinlagan shu podsho uchun 5-4 tangani tortib oladi bizdan bular deyapti. Ahmoqmi ular? Men shu qozidan olaman pulni kelib ana istaganimcha boylik. Ertaga soliqni ozgina oshirib qo'ysam bo'ldi. Janaq kelaveradi. Nima qilaman qozidan men pulni olib? Xullas, hammasini aytib berishibdi. Endi hamma norizo podshodan. Yana nima gaplar yuribdi? Endi shu otasini o'ldirgan deb aytishyapti. Ahmoqlar qayerdan bildi ekan? Betaqsir. Rostdan shundaymi debdi maslahatchi. Ayo, men ular qayerdan bildi ekan bunaqa gapni, nimaga aytyapti deb aytayapman deb podsho o'zini biroz yo'qotib qo'yibdi. Endi devorga ham qulog'i bor, biror joyda mana shunday hozirgidek sal xato gapirib qo'ygan bo'lsangiz tarqalib ketganda taqsir
debdi maslahatchi. Mana men ham hech narsadan xabarsiz edim. Hozir o'zingiz aytmasangiz bilmas edim. Ey chir, tovushing debdi. O'zi aytib qo'yganiga hali pushaymon bo'lib. Xullas bu odamlaringdan bir narsa chiqarganga o'xshamaydi. Nahotki bir orasida mendan xursand bo'lgani, mendan mukofot olgani va meni duo qiladigan yo'qmi? Axir mana ko'rding, kecha falon viloyatga bordik. Nechta yomon beklarni bo'shatib, o'rniga yaxshi odamlar tayinladim. Falon viloyatga borganda shu yo'llarni bular shikoyat qilgan yo'llarni ham obod qilishga buyurdim. Yana falon viloyatga borganda qancha odamlarga mukofot berdim. Qariyalar to'plab hammasiga bir tangadan oltin berdim. Qolaversa qancha qancha ulamolarim bor. Qancha qancha amaldorlarim bor. Nahotki bular hammasi mum yutgan. Nahotki ular bir shukur demaydi. Nahotki ular bir maqtamaydi. Qani anavi bu yerda har kun g'azal o'qib o'tiradigan maddoh shoirlar. Qani bu yerda bir-biriga so'z bermay meni maqtaydigan yozuvchilar. Qani ikki qo'li ko'ksida til oyog'iga tushadigan amaldorlar. Degan podshoy olam, biz mamlakatga tunda chiqdik. Tunda o'sha sharoiti yomon, ahvoli og'ir bo'lganlar asosan non qidirgan, suv qidirgan, joy qidirgan. Bu siz aytayotganlar hammasi u paytda sharoiti yaxshi, hammasi mazza qilib uxlab yotibdi. Siz uyqudagilarni fikrini so'ramadingiz-ku. Agar bilganimizda ularni ham so'roqqa tutardik. Debdi. Ha, debdi podsho. Demak, mamlakatning asosiy qismi uyquda, deb gapni boshlamaysanmi? Taqsir, albatta. Asosiy qismidan ham ko'proq uyquda. Ammo ular esa oz, juda ham ozchilik. Bo'lmasa shunday qilki hamma uxlaydigan bo'lsin. Taqsir, qiyin masala. Qanday qilib hammaga mukofot beramiz, yer beramiz, mansab beramiz, ot ulov beramiz. Ana shundagina ular sizni maqtaydigan bo'ladi. Shularni bermasdan turib uxlatishni iloji yo'qmi? Debdi podsho. Maslahatchi o'ylab. Endi ko'p narsani iloji bor. Ammo qo'ying shu bu uxlaganlarni uyg'otmaylik. Ular uyg'onsa, ana ularni qolgan narsasini ham tortib olib, ularni qolgan narsasiga ham ko'z tikadi. Ana undan keyin sizni faqat so'kish emas, kerak bo'lsa ular qarshingizga kaltak ham ko'tarib chiqadi keyin. Ana o'shanda qiyin bo'ladi, debdi maslahatchi. Xo'p, nima qilamiz bo'lmasa? Buni qandaydir bir tinchitish kerak. Butun hamma meni tun bo'yi yomonlab yuraversa, anavi maqtaydiganlar tunda xurrakda otib uxlaversa, qanday qilamiz shuni? Balki joylardan almashtirib qo'yamiz bir muddatga. Ayo, endi juda qiyin bo'ladi. Boyagi bular chidolmaydi unaqangi holatlarga. Unday bo'lsa shu taklif menda bor, debdi podsho. Mana shu uxlaydiganlar uxlaversin, kunduzi kelib gapini gapiraversin. Shu tundagilarni hammasini badarg'a qilasan. Borib u boshqa mamlakatlarda yashab, boshqa mamlakatlarda ishlasin. Qani podsho qandayligini biladi.
Ana ondan keyin maqtaydigan bo'ladi bizni. Maslahatchi aytdi endi bularni xo'p jo'natamiz-u qaytib keladigan qilamizmi yo qaytib kelmaydigan qilib jo'nataylikmi? Yo qaytib kelsin, kelib bir podshoh qanaqaligini aytib bersin bularga, boshqa mamlakatlardagi qiyinchilik, azob mana shularda aytsin. Yana maslahatchi aytdi. Taqsir endi bo'lmasa shu eski to'nni kiyasiz. Bir dunyoni aylanib kelasiz. Ana undan keyin xulosa qilamiz. Ayyo, men dunyoni aylanib nima qilaman? Hamma joyda sharoit og'ir, bu yerda o'zimizda mazza, mana shunaqa. Yo'q, dunyo ko'rmasangiz bilmaysiz. Bir dunyoni ko'rib keling. Mana shu sizga bir sayohat tashkil qilamiz. Hech kimga aytmaymiz sizni kimligingizni. Bir hech bo'lmaganda 5-10 ta mamlakatni ko'rib kelsangiz, ana undan keyin xulosa qilamiz debdi. Ha bor, men o'ylab ko'raman. Maslahatchi o'z hayotini xavfda qo'yib, bor haqiqatni aytgan ekanda, u garchi bir qoshiq qonundan keching degan bo'lsa ham, podsho jahl chiqib ketsa agar kallasini uzib yuborishi mumkinligini bilgan holatda bor haqiqatni aytgan va keyin xursand bo'lganki, mana podsho chora ko'raman dedilar. Demak, eski to'ndiki bir dunyoni aylanib keladilar va sharoitni yaxshilab beradilar odamlarga deb o'ylagan bo'lishi mumkin. O'zini qilgan ishidan mamnun. Podsho endi o'ylab ko'ribdi, nima qilish kerak, boshqa. Ertasiga bir farmon e'lon qilibdi. Hamma kutib turgan ekan, boya maslahatchi ham kutib turibdi. Podsho aytdi, bugundan boshlab butun mamlakatda qorong'i tushdimi, hamma joyiga kiradi, hamma uxlaydi dedi. Ko'rdingiz, mana shu nimadan nima xulosa chiqarishda gap ko'pda. Podsho endi butun mana shu hammasidan shunday xulosa chiqargan ekanda. Xullas, endi podsholar ko'pincha mana shunday teskari xulosa chiqaradilar, ayniqsa turli tuman tekshiruvlar natijalaridan. Nima qilamiz? Umid qilamizki, bizni podsholarimiz to'g'ri xulosa chiqarsinlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men Jahongir Muhammad. E'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin. Xudo yoringiz bo'lsin. Xayr.